Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Bugungi videoda 20-asrning eng mashhur mafiya sardori Pablo Escobar haqida ma'lumot beramiz. Pablo Emilio Escobar Gaviria, kolumbiyalik mashhur yirik narkobaron, qotil, terrorchi, o'g'ri, siyosatchi va milliarder. Giyohvand moddalar savdosidan boyib ketgan. U tarixga kokain qiroli nomi bilan kirgan. Forbes jurnalining 1989-yilgi sonida Escobarning boyligi 9 milliard dollardan ziyod ekanligi aytilgan. Boshqa manbalarda esa uning umumiy boyligi 30 milliard dollardan ortiq ekanligi va AQShdagi 80% kokainni aynan Escobar ishlab chiqarayotganligi aytilgan. Escobarning nomi nafaqat Kolumbiyada, balki butun dunyoda taniqli edi. U ayniqsa aholining kambag'al qismi, bekorchi va ko'cha bezorlari orasida mashhur bo'lgan. Doktor, janob, ruhoniy, sehrgar, podshoh kabi laqablarga ega bo'lgan. Pablo Escobar 1949-yilning 1-dekabrida Kolumbiyaning Rio Negro shaharchasida fermer Jesus Escobar va o'qituvchi Hermelda Gaviria oilasida tug'ilgan. Oilada 7 farzanddan 3-uchinchisi edi. Maktab va o'qishga deyarli qiziqmagan. Ko'p vaqti ko'chada, Medellin shahrining xilvat mahallalarida o'tgan. Biroz vaqt Lotin Amerikasi avtonom universitetiga borgan. Jinoyat olamiga kirib kelishi. Dastlab Pablo qabrlar ustidagi marmar toshlarni o'g'irlab, ulardagi yozuvlarni o'chirgan va panamalik choyqovchilarga pullagan. Keyinroq tamaki, ko'knora, qalbaki lotereyalar savdosi va mashina o'g'irlash bilan ham shug'ullangan. O'g'irlik va noqonuniy savdodan kamida million dollar ishlab topgan. Bu ishlarda Pablo Medellindagi o'z davrining taniqli jinoiy avtoritetlaridan Bernal Aguero va Alvaro Prieto bilan hamkorlik qiladi. Bu orada atrofiga ko'plab yigitlarni yig'ib, uyushgan jinoiy guruh tuzgan. 1971-yili Pablo'ning odamlari tomonidan Medellindagi boy sanoatchi Diego Mesas o'g'irlab ketiladi. Pablo uni ozod qilish evaziga katta tadbirkorning oila a'zolaridan pul talab qiladi. Biroq omadsizlik tufayli bu reja amalga oshmay, jinoyatchilar Mesasni o'ldirishga majbur bo'lishadi. Pablo bu voqea haqida butun shaharga ochiqchasiga ma'lum qiladi. Pabloning bu ishi uchun unga shaharliklar doktor deb laqab qo'yadilar. Bu vaqtda Pablo hali 21 yoshda edi. Pabloning odamlari safi muntazam kengayib bordi. U giyohvand moddalar savdosi bilan shug'ullana boshladi. 1978-yilning o'rtalarida Escobar va bir necha hamtovoqlari Ekvadordan Medellinga qaytayotganlarida qo'lga tushadilar. Ularning yonidan 39 kilogram miqdordagi kokain topiladi. Pablo politsiya va sudyalarga pora taklif qiladi, ammo kutilgan natijaga erisha olmaydi. Uning ustidan ish ochilib, sud qilinadi va qamoqda o'tirishga majbur bo'ladi. Biroq Pablo bir necha politsiyachini o'ldirib, qamoqdan qochishga erishadi va keyinchalik huquqni muhofaza qiluvchi organlar xodimlari bilan qo'rqitish, pora berish orqali gaplashadigan bo'ladi. Pablo va uning akasi Roberto Escobar giyohvand moddalarning yangi turi kokain biznesini tashkil etdilar. Akoka Escobar bir necha marta Peruga borishgan va u yerdan kokain tayyorlash uchun oz miqdorda aralashma olib kelishgan. Bu aralashmadan ishlab chiqarilgan kokain juda tez ommalashdi va Pablo uni tarqatishni butun mamlakat bo'ylab amalga oshira boshladi. Narkotrafik 1970-yillarda AQShda keng tarqalgan edi. Giyohvandlar asosan marixuanaga o'rganib qolishgan va uni topish juda qiyin bo'lib qolgandi. Kolumbiyada esa kokain savdosi endi rivojlanayotgandi. 1975-yildan boshlab Pabloning tashabbusi bilan kokain yetishtiriladigan plantatsiyalar va uni qayta ishlaydigan laboratoriyalar tashkil topa boshlaydi. Kokain dastlab butun Kolumbiya hududida tezlik bilan tarqaldi. Pablo va uning jinoiy sheriklari ko'plab kokainni Amerika mamlakatlariga tarqalishini yo'lga qo'yadilar. 2-3 yil ichida Kolumbiyadan Panama, Gvatemala va Meksika orqali AQShga kokain jo'natiladigan maxsus yo'l tashkil topadi.
1977-yilda Pablo 3 nafar giyohfurush hamtovoq 1977-yilda Pablo 3 nafar giyohfurush hamtovoqlari bilan Medellin kokain kartili deb nomlangan jinoiy tashkilotga asos soladi. Bu tashkilot kokain ishlab chiqarish va tarqatish borasida dunyoda tengi yo'q edi. Medellin kokain kartili kun sayin rivojlanib bordi. Pablo Escobar ushbu kartelning rahbari o'laroq kokain quroli bo'ldi. Kartel ixtiyorida 6 ta vertolyot, 15 ta yuk tashish uchun samolyot, kemalar, juda katta miqdorda qurol-yarog, hatto suv osti kemasi bor edi. Kokain partiyasi asosan Texas va Florida shtatlariga yetkazib berilar va butun mamlakat bo'ylab tarqatilardi. Tez orada Pabloning sheriklari Bagamo orollaridan Norman's Key deb nomlangan orolchani sotib oladilar va uni narkotik moddalar transportirovka qilinadigan bazaga aylantiradilar. Orolda kokain saqlanadigan maxsus omborlar, ishchilar uchun turar joylar, shuningdek mehmonxonalar, kafelar va boshqa obyektlar qurildi. Pabloning o'z ixtiyorida esa 7 kvadrat kilometr maydonga ega bo'lgan yirik majmua bo'lib, unda turar joy, omborxonalar, hayvonot bog'i bor edi. 1980-yillarning o'rtalarida tomonidan 1980-yilda birgina AQShga har kuni 15 tonnadan ziyod, ya'ni 1.5 milliard dollardan ham ortiq kokain eksport qilinardi. Shuning uchun ham Pablo qisqa muddat ichida dunyoning eng badavlat kishilaridan biriga aylandi. Siyosiy faoliyati Kolumbiyada ingiz otgan korrupsiya Escobarning kokain biznesi rivojlanishiga juda keng yo'l ochib bergandi. Escobar hukumat bilan kumush yoki qalay, ya'ni pulni olib jim bo'l yoki hayoting bilan vidolash prinsipi asosida ishlardi. Yuzlab fuqarolar, prokuror, politsiyachilar shu prinsip tufayli halok bo'lganlar, ayrimlari qora evaziga sotilib ketgan. 1982-yilda 32 yoshli Pablo Escobar boshladi. Biroq Pablo bu yo'lda yirik to'siqqa uchragan. Kolumbiyada prezidentlik saylovlari boshlanishidan avval Kolumbiya adliya vaziri Rodrigo Lara Banella jinoiy faoliyatdan kelgan daromadlarini saylovga aralashtirmaslik uchun narkotrafikka qarshi kampaniya boshlab yubordi. Nihoyat 1984-yilda vazirning harakatlari bilan Escobar parlamentdan quvilgan va prezident lavozimiga nomzodlar ro'yxatidan o'chirilgan. Buning uchun Escobar vazirdan o'ch olgan, uning mashinasini ottirib tashlagan. Vazir joyida vafot etgan. Terrorchilik va qo'poruvchilik harakatlari 1980-yillarning o'rtalariga kelib, Ronald Reagan boshchiligidagi AQSh ma'muriyati narkotik moddalarning nafaqat AQSh, balki butun dunyoda tarqalayotganligidan xavotir bildirdi. Ular Kolumbiya rahbariyatidan kokain savdosi bilan shug'ullanayotgan jinoyatchilarni AQSh ma'muriyatiga berishni talab qildilar. Kolumbiya hukumati Escobardan va u boshqarayotgan narko kartel a'zolaridan taslim bo'lishni talab qildi. Narko mafiya esa bunga javoban terroristik tashkilot tuzdi. 1985-yili terrorchilar tomonidan Kolumbiya Oliy sudining binosi portlatib yuborildi. 3 nafar sudya halok bo'ldi. Escobarning terroristik guruhi tomonidan 1989-yilda Kolumbiya prezidenti saylovi arafasida prezidentlikka nomzodlar Luis Carlos Galan, Oliy sud sudyasi va ichki ishlar vaziri o'ldirildi. Shu bilan birga Medellin kokain karteliga raqobatchi Cali karteli o'rtasida ham keskin olishuv sodir bo'ladi. O'zaro nizolar natijasida ko'p qurbonlar beriladi. Hukumat tomonidan mamlakatdagi kokain plantatsiyalari yo'q qilinayotgan bir paytda terrorchilar maxfiy politsiya rahbariga suiqasd uyushtiradilar. Hujum natijasida 62 kishi halok bo'ladi.
100 ortiq kishi jarohatlanadi. 1993 yil 30-yanvar kuni Pabloning odamlari tomonidan poytaxtdagi kitob do'konlaridan biriga bomba qo'yiladi. Portlash natijasida 21 kishi halok bo'ladi. Kolumbiya hukumati Eskobarni qo'lga olish uchun mamlakat ichki ishlar vazirining o'rinbosari polkovnik Hugo Martinez boshchiligida maxsus guruh tuzadi. Qidiruv ishlari natijasida Eskobar guruhidan bir necha kishi qo'lga olinib, AQSh ma'muriyatiga topshiriladi. Pablo kelishuvga erishish yo'llarini qidira boshlaydi. Buning uchun u bir qancha yirik hukumat amaldorlarini garovga oladi va ularni qo'yib yuborish evaziga hukumatdan uning jinoyatlarini kechirilishini talab qiladi. Talablarning barchasi bajarilgan taqdirda Pablo ba'zi mayda jinoyatlarni tan olishga va qamoqxonada o'tirishga va'da beradi. 1991 yilda Pablo Escobar Kolumbiya hukumatiga taslim bo'lishi va jazoga roziligini aytadi. U o'zi qurgan qamoqxonada o'tirgan. Qamoqxona ko'ngilochar majmuaga o'xshatib qurilgan bo'lib, Pablo istagan vaqtida bu yerga kelib ketib yurgan. Jinoiy ishlarini davom ettiravergan. Uning bu xatti-harakatlaridan xabar topgan davlat rahbari Pabloni haqiqiy qamoqxonaga tashlashni buyurgan. 1992 yil 22-iyulda Pablo qamoqdan qochib yashirinadi. Escobarni qo'lga olish uchun tuzilgan maxsus guruhga qo'shimcha uning jinoyatlari qurboni bo'lgan shaxslarning yaqinlari birlashib, Los Pepis, ya'ni Pablo Escobarni ta'qib etuvchilar guruhini tuzadilar. Guruh a'zolari asosan terroristik aktlar natijasida, shuningdek, Pabloning jinoiy ishlariga homiylik qilishni istamagani uchun halok bo'lgan kishilarning yaqinlaridan tashkil topgan edi. Ular butun mamlakat bo'ylab Escobarga tegishli uylarga hujum uyushtirib, uning bir qancha mol-mulkiga zarar keltiradilar. Pablo Escobar bir necha oy davomida yashirinib yurishga majbur bo'lgan. 1993 yilning 2-dekabr kuni Escobar xotiniga qo'ng'iroq qiladi. Suhbatni eshitayotgan maxsus guruh xodimlari uning turar joyini aniqlaydilar. Tez orada Escobar yashiringan ko'p qavatli uy qurshab olinadi. Harbiylar uning uyiga bostirib kiradilar. Uyda Escobar, uning bir tansoqchisi va 2 nafar xizmatkori bor edi. Pabloning tansoqchisi harbiylar bilan bo'lgan otishmada halok bo'ladi. Xizmatkorlar oynadan pastga sakrab, qochib ketayotganda politsiyachilar tomonidan otib o'ldiriladi. Pablo Escobarning o'zi bino tomi orqali qochayotgan vaqtida maxsus guruh snayperi uning oyog'iga o'q uzadi va u yerga qulab tushadi. Yaralangan va yerda yotgan Escobarning boshiga qarata snayper tomonidan yana 2 ta o'q uziladi. Ba'zi manbalarda Escobar o'z joniga qasd qilgan bo'lishi mumkinligi aytiladi. Pablo Escobarning vafotidan keyin Medellin kokain karteli butunlay barham topdi. Ko'p o'tmay 1990 yillar o'rtalariga kelib, unga raqobatchi Cali karteli ham batamom yo'q qilindi. Xayriya ishlari. Pablo Escobar Kolumbiyadagi kambag'al aholiga har doim yordam bergan. Ayniqsa, bolalar futboliga qilgan homiyligi uchun u xalqning e'tiborini qozongan. U homiylik qilgan Atletico National futbol jamoasi 1989 yilgi Janubiy Amerika futbol chempionati g'olibi bo'lgan. Mamlakat g'arbidagi eng yirik hisoblangan Rim Katolik cherkovining qurilishini ham Pablo Escobar moliyalashtirgan. Oilasi. Escobar 1976 yili 15 yashar Maria Victoriaga uylangan. Undan 2 farzandi bor. Escobarning o'limidan so'ng uning xotini va farzandlari Argentinaga ko'chib o'tishgan. Shuni aytish kerakki, uning o'g'li Sebastian jurnalistlarga bergan intervyusida shunday degan: "Biz qochqan paytida ekanligimizda otam men va singlimni sovuqdan asrash va ovqat tayyorlab berish uchun naqd 2 million dollarni gulxanga tashlagan." Escobar haqida bir necha asarlar yozilgan. AQShlik yozuvchi Mark Bowden 2001 yilda Escobar nomli biografik roman yozgan. Gabriel Garcia Marquez 1998 yilda Odam o'g'rilari olamida asarini yozgan. Pablo Escobar haqida bir qancha film va seriallar suratga olingan. 1994 yilda namoyish etilgan Zamon xavfi
nomli filmda qahramon Ernesto Escobedo obrazida Pablo Escobar tasvirlangan. 2001-yilda Escobar haqidagi suratga olingan Kokain filmi ekranda namoyish etilgan. 2007-yilda Pabloning o'limi nomli film namoyish etilgan. 2009-yilda Escobar filmi namoyish etilgan. 2014-yilda Yo'qotilgan jannat nomli film ekran yuzini ko'rgan. 2015-yilda Narko seriali katta ekranga chiqadi. 2016-yilda Ayg'oqchi filmi namoyish etilgan.